Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Bugungi mavzuyimiz sabzavot ekinlarining zarar kunandalari va kasalliklariga qarshi kurash. Bilamiz, bizning respublikamizda juda katta maydonlarda qariyb 1 million gektar meva sabzavotchilik yerlari mavjud. Bugungi kunda 24-yilga buni miqdori yana ham oshirilish demak rejalashtirilgan. Sabzavot ekinlari juda katta maydonlarda bugun har bitta viloyatda o'zini ixtisoslashgan ekinlari bor. Qaysidir viloyatda demak piyoz ko'proq ekiladi, qaysidir viloyatda demak pomidor, yana qaysidir viloyatda karam. Demak, bularda uchraydigan kasalliklar ham juda xilma-xil. Zarar kunandalar ham juda xilma-xil. Demak, rejamiz sabzavot ekinlari zarar kunandalari, sabzavot ekinlari kasalliklari va uchinchisi sabzavot ekinlarining zararli organizmlarga qarshi kurash choralaridan iborat. Demak, bugungi kunda sabzavot ekinlarida asosiy, masalan, biz endi juda bu katta hali aytganimizdek, lekin sabzavotlarimiz asosiy qismini olgan taqdirimizda ham, ya'ni pomidor, demak, karam, demak, aytaylik, bodring, piyoz, mana hozir biz endi kartoshkani ham bu yerga qo'shganmiz, lekin o'zi kartoshka alohida o'zi alohida sifatida keladi sabzavotdan tashqari, lekin kartoshka zarar kunandalarini qo'yganimizda, demak, bularda har bir sabzavotni o'zida, demak, 10 dan ortiq zarar kunandalar uchraydi. Bu barigda, mevada, ildizda, demak, hali nimalik ko'chatlik davrida, demak, keyingi bosqichlarida har birida, bularni har bir 10 tasini aytgan taqdirimizda ham bular ham asosiylari. Bo'lmasa, bularni har bittasini aytadigan bo'lsak, umuman kerak bo'lsa, ba'zi turdagi sabzavotlarni bir turdagi sabzavotni o'zida 100 xil, demak, zarar kunanda demak zararlashi mumkin. Bu har xil bosqichlarda urug'idan tortib, demak mevasigacha bo'lgan ba'zi zarar kunandalar bor. Demak, bular o'tish oraliq ekin sifatida foydalanadigan zarar kunandalar bor. Bular ham o'sha sabzavotlarda oraliq ekin sifatida foydalanadi. Masalan, birgina misol uchun biz aytamiz ko'sak qurti, ya'ni g'o'za tullami. Bu o'zi asosiy, demak, g'o'zada uchrashi kerak. Lekin birinchi avlodi dukkakliklarda uchraydi. Ikkinchi avlodi umuman pomidorda uchraydi. Qarang, mana pomidorda ham ko'sak qurti tushadi, mevasiga tushadi. Bularni o'nlab, yuzlab misol keltirishimiz mumkin. Demak, birinchisi, demak, poliz biti. Bu albatta bu demak o'simlik shiralari, poliz bitlari, demak, bu hamma xor zarar kunanda hisoblanadi. Nafaqat poliz ekinlarida. Bu sabzavot ekinlarida ham uchrashi mumkin. Masalan, endi poliz bitlarini, umuman bitlarni o'zining turlari bor. Lekin hali aytganimizdek, oraliq ekin sifatida ham qovunda, ham qovoqda, ham demak tarvuzda, demak oraliq ekin uchun esa umuman pomidorda ham qisman zararlab o'tishi mumkin. Bu zarar kunanda, demak, 15 martta, 16 martagacha avlod beradi. Asosan, demak, qovunda uchraydi, qovoqda uchraydi. Bular boshqa biz nimalar ma'ruzalarimizda ham aytib o'tyapmiz. Shiralar asosan tirik tug'ib ko'payadi, ya'ni partenogenetik yo'l bilan ko'payadi va bular uchun havo harorati, demak, qulay ob-havo harorati, demak, 22 dan o'sha 30, eng yuqorisi bo'lganda 30, 32 gacha bo'lishi mumkin. Namlik, demak, havoning nisbiy namligi esa, demak, eng pastida 30% dan 60-65% gacha. Mana shu holatlarda bular juda ham jadal tez suratda ko'payadi. Keyingi zarar kunandamiz, demak, oq qanot. Buni ko'pchilik dehqonlar oq pashsha ham deyishadi, lekin bu oq qanot zarar kunandasi. Bu zarar kunanda sabzavotlarni o'zi asosan respublikamizda issiqxona oq qanoti bor va g'o'za oq qanoti bor. Endi issiqxona oq qanoti bu bahor kelganda ochiq maydonlarga ham chiqib ketadi. Ochiq maydonda uchraydigan pomidorda, ochiq maydonda uchraydigan, demak, bodringda yoki poliz ekinlarida uchraydi. Demak, qish mavsumi kelganda esa hali yopiq hududlardagi issiqxonalarga kiradi. G'o'za oq qanoti ham mana shunday, demak, g'o'zada uchrashdan oldin oraliq ekin sifatida ba'zi turdagi dukkakli ekinlarda va sabzavot ekinlarida ham, demak, uchrashini kuzatishingiz mumkin. Endi bu zarar kunanda ham so'rib zarar yetkazadi. Bunga qarshi kurash ham juda murakkab. Qanday, demak, murakkabligi shundaki, bu zarar kunanda, demak, tuxumlik holatida, lichinkali holatida, nimfa holatida, demak, pupa holatida, ya'ni pupari deyiladi, pupa holati, pupariya holatida va imago holatlarida, demak, uchraydi. Siz kimyoviy
preparat qo'llaydigan bo'lsangiz, bunga qarshi kurash bir muncha murakkablashadi. Sababi o'zini ixtisoslashgan kimyoviy preparatlarni ham agar kontaktni sepsangiz, albatta teksa lichinkasi bo'lishi mumkin. Tekkan holatda yoki imagasi bo'lishi mumkin. Tuxumini ham ba'zilari demak nobud qiladi. Lekin buni puparya holati bor. Bu demak buni tashqi qavati anchagina bir muncha o'sha tashqi omillarga, ya'ni kimyoviy preparatlar ham tekkan taqdirda ham bir muncha bunga chidamli hisoblanadi va kimyoviy preparat buni to'liq nobud qila olmasligi mumkin. Agar sistemli preparat sepadigan bo'lsangiz ham xuddi shunday jarayon bo'ladi. Ya'ni o'sha bu puparya holati sistemli doriga hech qanday kontakt o'sha bu oziqlanmayotgan holat, ya'ni bularda g'umbak yo'q, bularda o'sha nimfadan keyin puparya holati bo'ladi. Bunga o'sha sistemli preparat sepgan taqdirda ham albatta qarshi kurash bir muncha qiyin. Lichinkasi o'ladi, kapalaklari o'ladi, kimyoviy preparat yaxshi ta'sir qilgandek ko'rinadi. 3-4 kundan keyin yana o'sha pupariyadan yangi kapalaklar uchib chiqishni boshlaydi va yana tuxum qo'yishni boshlaydi va yana tez suratlarda sizni sabzavot ekinlaringizda yana o'sha oq kapalaklar ko'rinib yana uchganini ko'rishingiz mumkin. Endi bularning o'zining entomofaglari bor. O'sha inkarziya degan yaxshi parazit entomofaglari bor. Lichinkasini ichiga o'zini tuxumini qo'yadi. Makrolopus degan o'zini yaxshi demak yirtqich entomofagi bor. Bular qandalalar hisoblanadi. Bular juda yaxshi biologik samara beradi. Endi inkarziya bu parazit bo'lganligi uchun buni samarasi undan ham yaxshi. Umuman makrolopus ham, endi makrolopusning bitta aybi bor, bu o'sha sabzavot ekinlarida barikda tuxumlarini qandala bo'lganligi uchun bu to'qimani ichiga qo'yadi. Lekin bu hech qanday o'simlikda bir biologiyasiga yoki bir fiziologiyasiga katta zarar yetkazmaydi. Bu o'zimiz tabiatimizda juda ham ko'p. Endi bu oqqanotlar bugun hamma deyarli demak ekinlarda, ayniqsa sabzavot ekinlarida qarshi kurashilmagan holatlarda katta iqtisodiy zarar yetkazishi mumkin. Keyingi zarar demak zarar ko'rinamiz g'ovoklovchi pashshalar, buni ko'pchilik biladi. Mana o'sha bariklarning yuzasida har xil chizmalar qoladi. Yo'l bo'lib bu barikni o'sha epidem qavatini, hujayra qavatini yeydi va o'zi dipteriya turkumiga, ya'ni ikki qanotlilar, pashshalar sanaladi. Mana g'umbagini ham bu yerda ko'rib turibsiz va mana bu yerda qarasangiz, mana shu yerda mana demak har xil mana bunaqa rasmlar qoldirilgan va mana bu yerda mana g'umbagi bor. G'umbagini mana xuddi o'sha oddiy pashshalarning g'umbagiga o'xshagan bo'ladi. Endi keyingisi demak zang kanasi. Bu zang kanasini ko'z bilan ko'rish bir muncha murakkab, chunki juda mayda hasharot o'sha kanalar nimasiga kiradi. Buni asosan zararini mana bariklarda, bariklarning orqa tarafida chuqurchalar hosil bo'ladi. Mana shu chuqurchalarni ichida kanalarni, o'sha zang kanasini demak avlodlari ko'payadi. Umuman hurmatli tinglovchilar, bu yerda hasharotlar va akara sinfi, ya'ni kanalarni bir muncha o'zidan farqi bor. Ya'ni hasharotlar kanalar sinfiga kirmaydi, kanalar hasharotlar sinfiga kirmaydi. Hali mana o'rgimchak kana keladi. Slaytimizda o'rgimchak kanada buni yana kengroq demak sizlarga batafsil ma'lumot beraman. Endi Colorado qo'ng'izi. Colorado qo'ng'izi bilasiz, bu ham kartoshkada katta iqtisodiy zarar yetkazadigan zarar kunanda. Sababi bu ko'p zarar kunandalar bor, yoki lichinkasi yoki aytaylik qurtlari zarar yetkazishi mumkin. Bunga masalan ko'sak qurti, kapalagi hech qanaqa zarari yo'q, faqat qurti zarar yetkazadi. Lekin yana bittasi aytaylik, bunga o'xshagan zarar kunandalar ko'p, lekin Colorado qo'ng'izi ham lichinkasi, ham imagasi kartoshkada zarar yetkazadi. Umuman salanin moddasi bo'lgan ekinlarga, salanatsiya oilasiga kiradigan barcha madaniy ekinlarga va begonotlarda ham, salanatsiya oilasiga kiradigan begonotlarda ham demak bu Colorado qo'ng'izi zarar yetkazadi. Bu bunga qarshi kurashmagan holatlarimizda demak hosilni 50%gacha nobud qilishi mumkin. Endi tamaki tripsi. Mana tamaki tripsini bilasiz, tamaki trips bu ham bir qaraganda ko'zda birdaniga ko'rinish qiyin, lekin anchagina iqtisodiy zarar yetkazadi. Bu qish mavsumida bug'doylarda, mana qishki kuzda ekilgan bug'doylarda qishlab chiqadi yoki issiqxonalardagi shu
kuzda ekilgan mana shunaqa sabzavotlarda, mana piyozda, chesnokda ishlab chiqish mumkin, lekin iqtisodiy zarari katta. Mana bu yerda siz buni ko'rib turibsiz, mana bu yerda mana shu tamakini zarari, mana bo'g'inchalar, mana qarang, mana bular hammasi tamakini zararlari hisoblanadi. Bu tamaki tripsi, demak mana shu piyozlarni qo'ltig'ida oziqlanib, sekin-sekin mana shunaqa bo'rtmalar hosil qiladi. Ba'zida ochiq maydonlardagi piyozlarni ham mana shu bosh ko'tarib turgan, ya'ni o'sha poyasi ko'tarilib turgan piyozlarni ham yo u goh u tarafga, goh bu tarafga, barglari har xil tarafga, demak yiqilganini ko'rishingiz mumkin. Bunda ham mana shu tamaki tripsni zarari hisoblanadi. Keyingisi, demak mana oddiy o'rgimchakkani hali aytdik, o'rgimchakkani, demak bular umuman fanda akara, ya'ni o'rgimchaklar oilasiga kiritilgan. Bular hasharotlarni bilasiz, endi bu bir og'iz aytib o'tib ketishim kerak. Demak hasharotlar, demak bular uch juft oyog'i, umuman bosh, ko'krak, qorin qismidan iborat, lekin kanalarni boshqa umuman sinfga kiritilishi, demak bularda faqat bosh va tana qismidan iborat. Shuning uchun endi o'rgimchakkanalar, mana 248 ta demak o'simlik, madaniy o'simliklar bilan, umuman yovvoyi o'simliklar bilan zararlashi keltirilgan, ya'ni bular hammaxo'r so'ruvchi zararkunandalar hisoblanadi. Umuman tuxumlarini barigni orqa tarafiga to'rchalar hosil qilib, o'sha to'rlarni tagiga tuxumini qo'yadi. Demak mana bu o'zimizda keng tarqalgan oddiy o'rgimchakkana. Bu umuman o'rgimchakkanalar nafaqat issiqxonalarda, nafaqat aytaylik sabzavotlarda, poliz ekinlarida, paxtada, paxtada, umuman mana shunaqa mevali daraxtlarda keng tarqalgan va sabzavot ekinlarida juda keng uchrashi kuzatiladi. Bu hattoki masalan ekinga tushmasa-da, masalan g'allani ichida bo'lgan begona o'tlarda ham demak uchrashi mumkin. O'ziga tushmagan holatlarda ham, umuman boshqa begona o'tlarni ham va begona o'tlardan keyinchalik madaniy ekinlarga o'tadi. Keyingi mana g'o'za tullami. Bu endi ko'pchilik ko'sak qurti deb yuritiladi. Demak g'o'za tullami 800 tadan 1000 tagacha tuxum qo'yish mumkin. Tuxumlarini asosan shu g'o'zani umuman sabzavot ekinlarida, pomidorda yoki boshqa turdagi sabzavot ekinlarida ham demak o'suv nuqtalariga qo'yadi. Asosiy pomidorga zarar yetkazadi sabzavotlardan. Keyinchalik bu o'sha barigini o'suv nuqtasiga qo'ygandan keyin keyinchalik o'sha pomidorni tuganaklariga, pishmagan mevalariga sekin-sekin o'tib katta iqtisodiy zarar yetkazadi. Keyingi nimamiz, endi bularni albatta entomofaglari bo'yicha ham to'xtalishimiz kerak. Trixogramma entomofagi bizada umuman trixogrammani 15 ta turi borligi qayd etilgan, lekin laboratoriyalarda trixogramma chilonis, trixogramma evenesi, trixogramma pintoy, bugungi kunda mana boshqa mamlakatlardan introduksiya qilingan trixogramma dendrali, trixogramma ostrina degan turlari ham ko'paytirilyapti. Bularning hammasi zararkun ekinlarda uchraydigan zararkundalarni tuxumlariga ixtisoslashgan. Bugun biz mana shu trixogrammalarni respublikamizdagi mavjud laboratoriyalarda ko'paytirishini, ularni onalik avlodlarini to'g'ri ko'paytirish bo'yicha biz o'zimiz xizmat safarlarida bo'lib nazorat olib boramiz. Bugun bizlarning eng asosiy, demak, biologik mahsulotlarimizni, o'sha qishloq xo'jaligini asosan uchraydigan zararkunandalarga qarshi kurashishda asosiy vositalarimizdan biri hisoblanadi. Bu inkarziya, hali yuqorida aytib o'tdik. Demak, oq qanotni, issiqxona oq qanotini, g'o'za oq qanotini zararkunandalarini, lichinkalarini eng asosiy paraziti hisoblanadi. O'sha inkarziya partenopeya turlari turi bor bizda. Bundan 5-6 yil oldin germaniyalik olimlar inkarziya farmoza turini ham O'zbekistonga o'sha olib kelishda ancha yordam bergandi. Bugungi kunda tabiatda qisman bo'lsa-da bu turi ham uchrab turadi, lekin asosiy o'zimizning turlarimiz, demak inkarziya partenopeya turi, demak bu issiqxonada uchraydigan, ochiq maydonda uchraydigan oq qanot zararkunandalarining samarali, juda yaxshi samara beradigan entomofagi, parazit entomofagi hisoblanadi. Keyingisi mana brakinhibitor. Bu brakinhibitor umuman g'o'za tullami, kuzgi tullam, umuman lipodoptera turkumi bor. Bu tangi qanotlilar, ya'ni kapalaklar, kapalaklarning qurtlarini, bu paxtada bo'lsin ko'sak qurti yoki aytaylik mevalarda uchraydigan ko'p turdagi, demak qurtlarning samarali paraziti hisoblanadi. Juda yayidochilik xususiyati yaxshi. Keyingisi mana kartoshkani
fitoftoroz kasalligi, buni mana poyalarida ko'rishingiz mumkin. Birinchi dastlab mana shunday dog'larga o'xshab hosil bo'ladi va keyinchalik mana poyalariga ham bu yerda poyalarini ham ko'rishingiz mumkin. Mana poyalarda ham mana shunaqa rangi o'zgarishi, umuman xlorofillarni nobud bo'lishi, keyinchalik esa poyalarni bir iriganga o'xshagan holatlar bo'yicha namoyon bo'ladi. Bu kasallik asosan respublikamizni kartoshka ko'p ekiladigan va bitta maydonda bir necha yil almashtirib ekilmaydigan kartoshka maydonlarida ko'proq uchrashi kuzatiladi. Keyin mana endi piyozni ko'rishingiz mumkin. Piyozdagi fuzarioz kasalligi, bu fuzarioz kasalligi piyozda juda keng tarqalgan. Dastlab o'sha niholik davrlarida uchraydi. Niholik davrlaridan keyin esa kattaroq bo'lgan holatlarda ham kuzatilishi mumkin. Mana mevalarida ham demak fuzariozlarni demak ko'rishingiz mumkin. Mana birinchi poyalarida ko'rinadi. Umuman o'zi bu fuzarioz kasalligi bu maysalik davrida, ya'ni o'sha ko'chatlik davrida kengroq uchraydi. Buni bilasiz, demak zamburug'lar qo'zg'atadi. Umuman bugungi kunda bu fuzarioz kasalligini ham o'zini antagonistlari bor. Umuman trixodermin asosida tayyorlangan preparatlar orqali bularga ham samarali kurash olib borish imkoniyati bor. E'tiboringiz uchun rahmat. Yana shuni aytib o'tishimiz kerakki, bugun mana sabzavotda uchraydigan kasalliklar yoki zararkundalarga qarshi turli xildagi preparatlar mavjud. Bu preparatlarni kasallik tushmasdan oldin yoki zararkunda tushmasdan oldin profilaktik uchun qo'llaniladigan bo'lsa, albatta bu samara beradi. Ko'chatlarni baquvvat yaxshi o'sishini va barglarini dag'al bo'lib suruv zararkundalarga qarshi chidamli bo'lishini kafolatlaydi. Agarda savollaringiz, fikr mulohazalaringiz bo'lsa, quyidagi raqamlarga murojaat qilishingiz mumkin. Albatta savollaringizga javob beramiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat.